Assalomu alaykum akalar. Qo'chqorni bitta zo'ri kelib qoldi. Yaqinlashtir. To'shlarini ko'rsat. O, to'shini qarang aka. To'shlari ham o'ta keng. Dahshat. Mana kallasiga e'tibor bering, kalla garbonosiga. O'ta oq yuz, oq quloq, qulog'i 20 santi. Mana tishini ko'rsatib qo'yam. Tish to'rttaga endi yordi jonivor mana. 4 tish. Mana jonivor. Mana Qirg'izistonniki nomerlarigacha bor. Akalar. E'tibor bering. Mana qo'chqorimiz. Dumbalar tikka dumba. Stoykasiga e'tibor bering. Stoykalari ham o'ta dahshat. Mana dumbasi. Tepasiga. Bel qismlari o'ta keng. Mana terisi. Hali shuncha zo'r mana. Mana bu soladi yana, xudo xolasa. Stoykalarini ko'rsat, oyoqlarini ko'rsat. Bu tikka oyoq, to'shlari hamma yog'i joyida, xudo xolasa. Akalar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Narxini 1200 dollarga доставка qilib beramiz. Mana jonivor. O'ta zo'ridan kelib qoldi. Bo'ylarini o'lchab o'tamiz. Mana bo'ylar. Mana. O'zlaring ko'raverasizlar yerdan. Hop. Mana qo'yaylik. Yerdan. Hop. 95 santimetr. Mana akalar. To'g'risi uzunligi. Uzunligi ham shunaqa bo'lsa kerak. Uzunligi 1 metr ekan jonivor. 1 metrga uzunligi birga olaverasizlar. 1 metr. Mana jonivorimiz. Kimga yoqsa aloqaga chiqasizlar akalar. Dastlabki xizmatimiz kallaga e'tibor bering, garbonosiga jonivorlar. Quloqlariga. Mana kallasi jonivor. Katta jonivor kalla. O'zgacha orqasida. Mana jonivor.